Tabak ochib boshlaymiz sizlar bilan. Qani, kim bu? Hop. Italiya, golkipermi? Yo'q, CDM. Icon, do'stlar. Hop, yana bitta pak ochamiz. Vuy, kim bu? Juda do'st, assalomu alaykum. Sizlar bilan pak opening bugun 7-kun, oxirgi kun. Bugun shu akkauntni sizlarga sovg'a qilaman. Uning uchun sizlar videoga like, подписка bosib, Telegram kanalimga o'tib olinglar. Hop, bu yerda biz pak ochish boshlaymiz. Birinchi bo'lib Ramazon pakini ochib qo'yamiz. Uy, Volkot birinchi pakka o'zidan xursand qildi. Kim bu? Striker, Stuttgartdan o'yinchi. Ko'raylik. Demirovich ekan. Hop, mayli do'stlar. Bu yerda bu pakdan ochib ko'ramiz, qani bo'lmasa ketdik do'stlar sizlar bilan. Hop, yaxshi o'yinchi bersin, ketdik. Ko'ramiz kim bu yerdan tushadi. Bot, mayli. Ketdik, shu pakdan yana bitta ochib ko'ramiz sizlar bilan, yaxshi o'yinchi beradi degan umiddaman. Shik, mayli. Hop, sizlar bilan shu pakdan ochamiz, qani bo'lmasa ketdik. 3000 talik, давай. Uy, yurib ketdi do'stlar, yaxshi. Kim bu? Italiya. Golkiper, yo'q, CDM. Icon, kim bu? Gattuso do'stlar. 116 darajali Gattuso, namcha omadli pak opening bot. Gattuzoni состав imizga qo'yib oldik. Endi ikkinchisi bu yerdan bot состав qilib olamiz. Hop, qilib oldik bot состав. Hamma pozitsiyalarni qo'yib chiqamiz bu yoqqa sizlar bilan. Hop, hamma bot o'yinchilarni qo'yib olamiz. Bu yerda hammasi bot. Yaxshi o'yinchi tushadi degan umiddaman yana hali. Hop, mayli, yaxshi o'yinchi tushadi degan umiddaman. Qo'yaveramiz bu. Hamma pozitsiya o'yinchilarni qo'yib chiqaveramiz. CMga bo'yicha qo'yaveramiz. Yaxshi. Shunaqa bot состав qilib oldik sizlar bilan, oddiy состав bo'ldi do'stlar. Endi pak ochishga o'tamiz. Pak ochishga o'tamiz do'stlar, ketdik. Pak ochishga imkonli 3000 talikni bosamiz sizlar bilan. Qani bu yerdan Volkot beradimi bizga? Yo'q. Mayli, endi Lunar Yerga o'tamiz. Do'stlar, bu yerdan Volkot beradimi? Yo'q. Wijnaldum do'stlar. Hop, pak ochish boshlaymiz. Yana bitta pak top keldi. O'yinchilar menga botdan Rossiya tushdi do'stlar. Bu yerda o'yinchilar menga beraveramiz. Bu yoqdan De Jong olib qolamiz. Mayli, De Jong kerak bo'lib qolardir. Kerak bo'lsa menga beraveramiz. Bu yerdan 30 mingta extra time ishlab oldi do'stlar. Endi extra time keldi, va shu 30 mingtalab pakka ochamiz sizlar bilan. Hop, mayli, bu yerdan yaxshi o'yinchi beradi degan umiddaman. Kim? Messi do'stlar, Messi, Lewandowski, Messi, Gravenberg. Bu yerda biz Messini olamiz. Messi. Messi qo'yonchilardan ko'ra yaxshiroq bu yerda. Mayli. Endi 4000 talik ochamiz sizlar bilan. Qani bo'lmasa ketdik. 4000 talikdan yaxshi narsa beradi degan umiddaman. Давай, bu yerda yo'q. Nima, hammasi bot. Bu yerda Smit olamiz. Smitmi nima? Endi bular hammasi pochtadan olamiz. Argentina striker, Miami, Lionel Messi do'stlar. Orqasida Smit. Mayli. Endi komandaga kiramiz. Состав imizni to'g'irlab olamiz do'stlar. Hop, o'tamiz. Aslama состав ga bu yoqda Messini состав ga qo'yamiz. Yo'q, pasayib ketar ekan qo'ysak. Klodin o'rniga qo'yib qo'yaveramiz. Messi yaxshiroq. Mayli. Mana bir zon kartasi bor edi Messini tekinga berishgan. Bu yerda bir zon kartasi tushdi. Rank upimiz yo'q bo'lmasa rank up berardim Messiga. Mayli. Hop, endi sizlar bilan bu yerdan 116 Ricardo Carvalho olamiz do'stlar. Statistikasi bomba qolgan защитник lardan ko'ra. Bu yerda hujumchisini orqada qoldiradigan Ricardo Carvalhoni olamiz do'stlar. Hop, Portugaliya защитник, герой Ricardo Carvalho do'stlar, mayli. Uni oldik. Endi chiqamiz. Состав ga kiramiz do'stlar, состав ga. Состав ga kiramiz. Ricardo Carvalhoni qo'shamiz, состав ga qo'yamiz. Bilan olib tashlasigacha. Qani, yo'q. 116 tushib ketarga qaytanga. Musialani qo'ysa 117. Klozini qo'ysa 116 tushib ketdi yana. Varani qaytarib qo'yamiz, и Messini qo'yamiz. Claudini qilishi Messini yo'q, baribir ko'tarilmadi. Shuning uchun Messini o'zi turaversin, Messini o'zi yaxshiroq. Mayli, keyingisi Van de Vendan тренировка ni o'tkazib beramiz. Rikardo Karoliga o'tkazib beramiz тренировка sini. Voy, bo'ldi, o'tkazdik. 19 ta тренировка si o'tdi. Xo'p, mayli. Xo'p, Gattusoga 5 ta тренировка berib qo'yamiz. Bo'ldi, 18 тренировка sigacha o'tdi. Bo'ldi, unchalar qolmabdi. Sizlar bilan 4 medalni ochamiz sizlar. Hop, bu yerdan bizga yaxshi narsa beradimi? Облако yorsaning, облако ko'ramiz. Bu ochko beradi. Mayli. Keyin bizga olmos berishligi mumkin. Yana 4 medal ochamiz. Bu yoqdan kim tushadi ko'ramiz. Qani ekan? Mateta, Noyer do'stlar, Noyer. Noyer по-любому olamiz. Manuel Noyer. Yaxshi karta, lekin menga u kerak emas. Menda Oliver bor do'stlar. Xo'p, kim bu yerdan Akilauchini olamiz bu yerdan. Shunaqa o'qiladimi? Kommentariyada yozib ketinglar. Xo'p, keyingisi kim? Yaxshiroq narsa ber, защитник ber. Bundiyani olib qo'yamiz, mayli. Mayli, bundiyani olamiz. Xo'p, hammasini olamiz pochtadan. Germaniya, golkiper Bavariya. Bu Manuel Neuer do'stlar. Yaxshi. Pochtadan olgandan keyin 4 medal ochamiz do'stlar. 2 marta ochamiz. Bu yerdan kim yaxshi narsa yo'q umuman. Bu yerdan 109 olamiz, mayli. Ketgan 4 medali. Yaxshi narsa tushsin. Mahrez olib qo'yamiz, mayli. Xo'p, bu yoqdan sizlar bilan endi 4 medal ochamiz, ketdik. Kim bu yoqdan Gyökeres. Mayli. Do'stlar, yana ochamiz 4 medaldan sizlar bilan. Kim tushadi bizga, kim? Yana bu yerdan Talbini olib qo'yamiz. Shu oxirgi lekin. Mayli, chiqamiz bu yoqdan. Do'stlar, video sizlarga yoqqan bo'lsa, like va подписка ni bosib, Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar. Bu yerda shu akkauntni konkurs qilamiz. Konkursga atga 3 ta o'rin. 101 akkaunt, yana 3 tillar qo'shishga harakat qilaman. Sizlar faqat maksimal поддержка bersanglar bo'ldi do'stlar. Xudo bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.